Ko'hna tarix juda ko'p hukmdorlar, fotihlar va sarkardalarning turfa ishlariga guvoh bo'lgan. Ularning xizmatlari va qilmishlarini o'z sahifalariga abadiy muhrlab qo'ygan. Movarounnahr zaminidan ham qanchadan-qancha hukmdorlar, podshohlar, sarkardalar o'tgan. Bular ichida ayniqsa Sohibqiron Amir Temurdek mashhuri, qudratlisi, fozili va haybatlisi ulkan saltanat qurib unga mohrona rahbarlik qilgani kam topiladi. Xuddi shuningdek, Amir Temurdek nohaq ko'p ma'lumot va tanqidga uchragani, turli salbiy sifatlar bilan vasf qilingani ham bo'lmasa kerak. Ayniqsa, ayrim muarrixlar salohiyatli va yuksak iqtidorli sarkardani diniy ahkomlarga beparvolik qilishda, islom dunyosiga katta zarar yetkazishda, islom fathlariga tayyorgarlik ko'rayotgan Usmonli saltanat hukmdori Boyazidga qarshi qilgan yurishlarida qattiq tanqid qilishgan. Aslida ham shunday bo'lganmikin? Amir Temurni dinsizlikda, islom shariatiga qarshi ish tutishda ayblash to'g'rimikin? Uning jangovar yurishlari islom shavkatini so'ndirishga qaratilganmidi? Agar bu savollarga xolis to'g'ri javob beradigan bo'lsak, ish tamoman boshqacha yuz berganiga guvoh bo'lamiz. Amir Temurning qilmishlariga o'z zamoni va makonidan ayrı holda baho berishga shoshilmaslik kerak. Qisqasi shuki, Sohibqiron o'zi yashagan zamon taomiliga va talabiga ko'ra ish tutgan. Ehtimol ushbu taomilda boshqalardan ustun bo'lgani uchun ko'pchilik zamondosh podshohlari ustidan g'olib kelgandir. U ham boshqalar kabi urush qilgan. U ham boshqa sarkardalar kabi o'zga mamlakatlarni o'ziga bo'ysundirishga harakat qilgan. Itoat etmaganlarni jazolagan. Amir Temur ham boshqalarga o'xshab o'ziga qarshi ko'tarilgan itoatsizlik va isyonlarni shafqatsizlarcha bostirgan. Bu ishda balki boshqalardan qattiq qo'lroq ham bo'lgandir. Amir Temurga ko'p ma'lumot toshlari otilishining ma'lum sabablari ham bor. Bulardan biri uning arab yerlariga qilgan yurishlari hamda Usmonli turk sultoni Boyazid Yildirimni yengib asir olishidir. O'sha paytlarda arablar va Usmonli turklar saltanati o'ziga xos tashviqot markazlari bo'lib, ular xohlagan fikrlarini dunyoga yoyish, targ'ib qilish imkoniga ega bo'lishgan. Amir Temurning zarbasiga uchragan bu ikki taraf ham uni maqtamasliklari, aksincha qoralab kamchiliklarini fosh etishlari tabiiy hol edi. Aynan shu omil dunyoda Amir Temur haqida salbiy fikrlarning keng tarqalishiga sabab bo'lgan deilsa, haqiqatga xilof ish tutilmagan bo'lardi. Amir Temurni dinsizlikda ayblash ko'proq Movarounnahr yerlarini bosib olib, uzoq vaqt istibdodda ushlab turgan rus istilochilari tomonidan amalga oshirildi. Bu ham tabiiy hol edi. Ma'lumki, rus istilochilari qo'l ostidagi yurtlarni, past xalqlarni xaloq sanash asosida ish olib borib, o'z mustamlakasi bo'lganlarga sizlar hech kim emas edinglar. Biz sizga ilm, ma'rifat, fan va madaniyat o'rgatgani keldik deb da'vo qilishdi. Ular bu da'volarning puch ekanini yashirish maqsadida tarixni buzib ko'rsatishga harakat qilishdi. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Tarix omonatdir kitoblarida bunday satrlarni keltiradilar. Rus istilochilari Movarounnahrning islomiy tarixini buzishga, soxtalashtirib, xaloq qilib ko'rsatishga harakat qilishardi. Movarounnahr tuprog'idan chiqqan buyuk davlat arbobi, muhtasham saltanat asoschisi Amir Temurning shuhrati mustamlakachilarga tinchlik bermasligi turgan gap edi. Shuning uchun ular Amir Temurni qoralashda yovuz madaniyatsiz, yirtqich, odam o'ldirishdan boshqani bilmaydigan shaxs sifatida ko'rsatishda hech narsadan qaytishmadi. Chor Rossiyasi o'rnini olgan Bolshoy mustamlakachilari esa dinni xalqlar afyuni deb e'lon qilishdi. Dinga bog'liq hamma narsani zararli eskilik sarqiti deyishdi. Dindorlarni esa past sanashdi. Shu bilan islom asosida dunyoga dongi taralgan Movarounnahr madaniyati, davlatchiligi, buyuk shaxslari, jumladan Amir Temur va uning ishlari ham afyun, qaloqlik, dahshat deb vazif etila boshladi. Sohibqiron Amir Temurning musulmon ekani, uning islom yurti hisoblangan Movarounnahrdek zaminda tug'ilib yashagani ham din dushmanlariga yoqmas. Shu bois uni islomga qarshi, uning ravnaqiga to'g'anoq bo'lgan lashkarboshchi sifatida ko'rsatish ham mustamlakachilar rejasida asosiy o'rinni egallardi. Agar haqiqatning ko'ziga tik qaraydigan bo'lsak, Amir Temur aslo dinga qarshi bo'lmagani, aksincha butun hayotida har bir qadamida islom shariatiga og'ishmay amal qilgani, dinni har tomonlama himoya qilgani yaqqol ayon bo'ladi. Bizdan uzoqlashmang. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Keyingi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha, salomat bo'ling.